2022 yılının 12-18 fevral günleri Farg'ona shahrida O'zbekiston Qirg'iziston davlat chegarasini demokratiya qilishning tashkiliy huquqiy masalalarini kelishish bo'yicha O'zbekiston va Qirg'iziston hukumatlari delegatsiyalari ishchi guruhlarining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Tadbir yakunlari bo'yicha tegishli bayonnoma imzolandi. Albatta bu yaxshi xabar. Tabiiyki, ikki davlatga o'tib qaytish borasida anchayin yengilliklar bo'lishi tabiiy bundan so'ng. Samarqandlik ayrim uddaburonlar esa qo'shtirnoq ichida albatta noqonuniy yo'l bilan Amerika Qo'shma Shtatlariga borish orzusida bo'lgan insonlarni chuv tushirishga ulgurishdi. Keyingi vaqtlarda AQSh davlatiga Meksika orqali jo'natishni va'da qilib, odamlar qo'ynini pichyong'oqqa to'ldirayotgan shaxslar tez-tez uchramoqda. Yaqinda bir fuqaro ichki ishlar organlariga ariza bilan murojaat qilib, uni 2 kishi noqonuniy tarzda Yevropa davlatlari orqali Meksika davlatiga, shundan Amerika Qo'shma Shtatlariga olib o'tishni va'da qilib, har bir kishi uchun 27 ming AQSh dollari miqdordagi pul olayotgani, hujjatlarni rasmiylashtirish uchun esa oldindan 10 ming AQSh dollari miqdordagi pullarni talab qilayotganligini bildirib, ushbu shaxslarga nisbatan qonuniy chora ko'rilishini so'ragan. Mazkur arizaga asosan joriy yilning 10-fevral kuni Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bo'limi xodimlari hamda davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorligida Samarqand viloyati Bin Sino ko'chasida tezkor tadbir o'tkazilib, tadbir davomida ushbu shaxslar ariza muallifidan 10 ming AQSh dollari miqdordagi pullarni olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Bu borada tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi va mazkur holat yuzasidan ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 118-moddasi 4-qismi A bandiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, tekin pishloq faqatgina qapqonda bo'lishni unutmang. Bugun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashev, Samarqand.